ana shu telefoniga yopishib oldingmi? Keling aka. Biron bir joyga ishga kirishni o'ylaysanmi o'zi? Yoki meni topganimni yeb yotaverasanmi? Qachon qarama? Mana shu Instagramda o'tirganing o'tirgan. Aka, bekordan bekor o'tirganim yo'q. Ish qidiryapman. Siz internet degan narsani tushunasizmi? Qayerdan ham tushunardingiz? Sizga faqat qurilish ishlari bo'lsa bo'ldi. Nima? Nima deding? Bilib qo'ygin. Mana shu kasbim orqasidan non topyapman. Ro'zg'or qilyapman. Oilamni tebratyapman. Senga o'xshab xotin bola-chaqam haydab birovni topganini yeb tekinxo'r bo'lib yotganim yo'q. Qara. Chaqiryapti kimdir? Darvoza taqilladi. Voy. Qayerdan topib keldi ekan-a? Aka, yuring, o'zingiz chiqing aka. Meni yodvaring. Yana nima boshlading? Chiqing, chiqing. Chiqing bo'ling. Sen orqangdan boshim balodan chiqmay qoldi. Uyni qayerdan topib keldi ekan-a? Mazilni kim aytdi ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oxin uyi shumi? Ha, shu. O'z uyidami? Yo'q edi, nima edi? Nimadir ishingiz bormidi? Oxinga kim bo'lasiz? Akasi bo'laman. Boshqa akasi yo'qmi? Oxinni bitta akasi bor. U ham bo'lsa men. Nima gap, tinchlikmi? Ukangiz bundan bir oy oldin hakam og'irlar deb mendan 2 million so'm qarz olgan. 3 kunda qaytaraman degan. Mana bir oy ham bo'ldi. Sizga meni kasal deganmidi? Nima kasal degan? Sizni saraton kasali deb aytishgan edi menga. Qancha pul olgandi? 2 million so'm olgan. Singlim, siz ertaga keling. Men pulni tayyorlab qo'yaman. Nega siz? Pulni ukangiz olgan. Men ukangizdan olaman. Sizga nima farqi bor? Men berdim nima, ukam berdi nima? Xo'p, baqirmang. O'zingizni bosing. Bo'lmasa, ertaga shunaqa paytda kelaman. Pulni tayyorlab qo'ying, xo'pmi? Odiljon bolam. Agar onam mendan rozi bo'lsin desang, ukangni xafa qilma. Uni ko'ngliga qaraysa, uni yolg'izlatib qo'ymagin. Mendan keyin unga ham ota, ham ona bo'lgin. Bolamni ko'ngli o'ksimasin. Oyijon, qanday indamay bo'ladi? O'z jigarim meni saraton kasalligiga yo'liqtirdi-yu. Begona bo'lganda ham xafa bo'lmasdim. O'z jigarim, ha? Allohim, menga o'zing sabr ber. Endi ukamni qarzini yopishim kerak. Qayerdan topsam ekan pulni? Ishlayotgan uyim egasidan so'rasam ekan, ha? U berarmikan? Qo'ng'iroq qilib ko'ray-chi. Alo, assalomu alaykum. Olim aka? Ha, ukam. Nima gap? Ukam, bugun uyga ishlagan kelmoqchimidlaring? Bugun dam olamiz degandilaring. Yo'q, yo'q aka, bugun dam olamiz. Bitta iltimos bilan telefon qilyapdim. Xo'sh, nima iltimos? 2 million so'm pul kerak bo'lib qoldi. Hali ishni bitirmadilaring-ku. Pulni olib keyin yo'q bo'lib qolmaysanlarmi? Yo'q aka, nimalar deyapsiz? Ishimizni avval tugatib, keyin ketamiz.
ishonsam bo'ladimi? Cho'zib yurmaysanlarmi shiqilib? Bunday bo'lmaydi, menga ishoning. Bo'lmasam uyingga kelgin. Berib yuboraman. Xo'p aka, hozir boraman. Ablah. Yolg'onchi. Tekinxo'r. Nimalar qilib yuribsan? Shunchalikka ham borasanmi o'z jigaringni? Meni saraton kasalligiga chiqardingmi? Menga qara. Pulni nimaga olganding? Aka, hammasini sizga tushuntirib beraman hozir. Nimani tushuntirasan? Nima uchun pul olganding, gapir. Aka, telefon oldim. O'z telefoning bor edi-yu. U oddiy edi-da. Unda internetga kirib bo'lmasdi. Internet senga nima kerak bor edi? Hech qayerda ishlamasang. Bilaman sen nimaga olganingni. Sen Telegram, Facebook, Instagram degan saytlarga kirib o'tirasan. To'g'ri topdingiz aka. U yerda do'stlarimni topaman. Tanish bilishlarimni qidiraman. Ular orqali ish qidiraman. Akajon, tushundingizmi endi? Sen odam bo'lmas ekansan, bori. Qayerga ketyapsiz aka? Seni qarzingni yopgani. Yana birovdan pul ol. Seni orqangni yopib yuraman men. Sizga kim ham berardi aka? Ishlayotgan uyim egasidan olaman. To'g'ri o'ylabsiz aka. Aka, uyning egasi yaxshi joyda ishlasa, menga bir ish so'rab ko'ring aka. Yotavergancha borib men bilan ishlasang bo'ladi-yu. Aka, ustimdan kulyapsizmi? Meni qo'limdan qurilish ishlari kelmaydi-ku axir. Bilasiz-ku, odam qilgan ishni odam qiladi. Faqat seni bo'yning yog' bermaydi. Oliftasan-u. Unaqa ishlarni qilmaysan. Bor-e. Men shu Zeboni topsam ishlarim yurishib ketadi. Zebo. Alo? Alo? Kim bu? Men Zeboman. Oxun bormisan? Borman, Zebo. O'zing bormisan? Nima ish qilyapsan o'zing? Bir kichkina do'konda yozyapman. Ishing yaxshi ekan-a? Bir ko'rishsak bo'lardi. Bir yoshli paytlarni eslab o'tirardik. Xo'p, kel do'konga, hozir lokatsiya tashiyman. Shunday qil, lokatsiya tashla. Xo'p. Xo'p, bo'pti. Ayt. Topdim mana. Hojatimni chiqardingiz. Boringizga shukr olma aka. So'ragan ayb yo'q. Pul ne kerak bo'lib qoldi? Ukam bittasidan pul olgan ekan. Bugun so'rab keldi. O'shanga kerak bo'lib qoldi. Xafa bo'lmagin u. Pulni ukang oladi-yu. Qarzi san to'laysan. Ukang biron bir joyda ishlaydimi? Yo'q, hech qayerda ishlamaydi. Ish qidirib yuribdi. Sen bilan ishlasa bo'lmaydimi? Ukam og'irishga tobi yo'q. Qo'lidan biron bir ish keladimi o'zi? Ish topib bersangiz yaxshi bo'lardi. Qo'lida haydovchilik guvohnomasi bor. Mayli. Sen boravergin. Men surishtirib ko'raman. Ertaga bolalaringni olib, bog'liroq ishni boshlavering. Yangi uchastkani keyin tug'ilgan kuniga sovg'a qilmoqchiman. Yana kechib ketmasin, xo'pmi? Xo'p aka, ertaga vaqtliroq boshlaymiz. Bo'pti, boraver. Rahmat aka. Alo. Assalomu alaykum. Zeybo, yaxshimisan? Savdolar qalay? Bo'layaptimi? Yaxshi, bo'layapti. Nega ovozing g'alati? Mazin bo'lmayaptimi? Yaxshiman, biroz charchadim. Senga shartmidi ishlab? Mana men ishlayapman-ku. Shart, ishlamasam bo'lmaydi. Ish bilan ovunamanda. Uyda o'tirsam farzandsizlik meni yeb bitirib tashlaydi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi.
Farzand bilan boylikni erta kechi bo'lmaydi. Men qo'ng'iroq qilganim ish bilan 2 kunga vodiyga ketyapman. Shuni aytib qo'y degandim. Xo'p, yaxshi borib keling, ehtiyot bo'ling. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Yaxshi o'tir. Xo'p. Ha? Qayoqqa otlanding? Bir sinfdoshimni oldiga o'tib kelay. Ish top berar ekan. Ish qilib ish top beradimi? Yoki yana qarzga botirgani ketyapsanmi? Mana pulni ham olib kelib qo'ydim. Rahmat aka. Siz borsiz, nima g'amim bor aka? Aytgancha, uy egasidan so'radingizmi ish to'g'risida? So'radim. So'rab surishtiraman dedi. Men ham o'zim uchun o'zim sal harakat qilay. Kech qolib ketmagin. Xo'p aka. Odam xavotirga solib. Xo'p. İş qilib insof bergan rost bo'lsin-da. Zebo. Ancha o'zgarib ketibsan. Rosa chiroyli bo'lib ketibsan. Rostdanmi? Rahmat. Kichkina do'kon deganding. Ancha katta ekan-u. O'zing oldingmi? Yoki yeri olib berdimi? Ha, topding. Erim olib berdi. O'zim yurg'izyapman. Ering moyli joyda ishlaydi shekilli, ha? Ha, bir ikkita sexlari, zavodlari bor. Shunday baxtli odamlar ham bor-da. Meni qayerga olib kelding? Bu eng zo'r joy. Faqat pulini o'zing to'larsan. Hali ham shu odating qolmabdi-da. Oxun, nima ishlar qilyapsan o'zi? Bolalardan nechta bo'ldi? Bekor so'radingda. Nega? Tinchlikmi? Bitta qizim bor. Xotinim bilan ajrashganman. Nega? Gapni qo'zg'ab qo'ydim, endi gapiraman. Xotinim bilan ajrashganimdan keyin seni rosa qidirdim. Yaxshiyamki, Instagraming bor. Seni topdim. Endi senga uylanaman. Voy, xazlashyapsanmi? Axir men turmush qurganman-ku. Sen ham ajrashasan. Keyin biz turmush quramiz. Axir maktab paytida bir-birimizni sevganmiz-ku. Voy, nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? U paytlar o'tib ketdi. Unutilib ham ketdi. Lekin men unutganim yo'q. Hali ham seni sevaman, jonim. Agar yana bir marta shu haqda gap ochsang, ketaman. Bo'ldi, hazillashdim-ku. Hazilni ham tushunmay qoldingmi? Hazilingdan qursin. Bugun ko'rishganimiz uchun ozgina ichamiz. Men umuman spirtli ichimlik ichmayman. Sen ichmasang xafa bo'laman. Yo'q, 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 ichmayman. Yo'q, ichmayman dedim. Qaravoring. Labayakka nima xizmat? Bitta aroqingizni olib keling, yaxshisidan. Xo'p, bo'la qoling. Qo'ysang-chi, ichmayman. Yo, bugun maza qilib ichaylik, qo'ysang-chi. Yo, yo, yo. Nima, meni hurmat qilmaysanmi? Yo'q. Ozgina ichamiz.
Men qayerdaman? Nima bo'ldi o'z menga? Meni qucham noz uyqudan turdilar. Haligi qo'shiq bor edi-ku. So'zi esimdan chiqib qoldi. Ha, esladim. Jim turing, shovqin solmang. Kayfing oshib qoldi. Keyin men seni bu joyga olib keldim. Keyin seni. Bo'ldi qil, bas. Men seni umringni qamoqda chiritaman. Oy, men umrimni qamoqda chiritishdan oldim. Kelishib olamiz. Menga pul kerak. 5000 dollar berasan. Agar bermasang, bugun internet degan narsani yulduziga aylanasan. Ko'rasanmi? O'zingni ko'rib uyalmaysanmi? Ablah ekansan. Iflos. Shunchalik ham borasanmi? U ham kam senga. Maktab davrimizdagi bir-birimizga yozgan sevgi maktublarimiz ham bor. Uni esdalik uchun olib qo'yganman. Shu pulni bersam qutulamanmi? Qutulmaysan. Aksincha, tutilasan. Yana bir shartim bor. Erini o'ldiramiz. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Unday qilmaymiz. Yo'q. Agar erini o'ldirmasak, ering undan xabar topsa, seni hamma narsadan mahrum qiladi. Endi o'zing tanla. Ering o'lsa, mana men borman. Sen shu pulni bersang, bergan pulingga odam yollayman. U pulni unga beraman. U o'ldiradi. Keyin ikkimiz turmush quramiz. Rozimisan, jonim? Yig'lama jonim. Seni ko'zlaringda yosh ko'rib, yuraklarim ezilib ketyapti. To'xta. Qayerlarda yuribsan? Nega kecha uyga kelmading? Qayerlarda yuribsan, ha? O'rtoqlarim bilan o'tirib kayfim oshib qopti. Uxlab qolma. Sen maishatingni qilib yuravergin. Men esa birovlarning uyida eshak teshlab yuraveray. Ey bola, vaqtida ko'zingni och. Keyin kech bo'ladi. Aka, bo'ldi qiling. Pand nasihatingizni bolalaringizga qiling. To'xta. Mana shu raqamga qo'ng'iroq qilasan. Men nomdan chiqasan. Senga ish topib qo'yibdi. Bugunoq borgin, tushundingmi? Tag'i men uyaltirib yurmagin. Xo'p, aka. Xo'p. Menga nima xizmatingiz bor? Bilaman. Siz yaqinda qamoqdan chiqdingiz. Sizga ish bor. Shu ishni bitirib bersangiz, 2000 dollar beraman. Nima ish ekan? Odam o'ldirishmi? Topdingiz, topdingiz, qoyilman. Bir akaxonni o'zingiz bilganingizdek, tinchitish kerak. Xo'p. Bu masalada sizga ishonganim uchun sizni chaqirdim. Agar eplasangiz, pulni bersangiz bo'ldi. Bo'ldi. Keyin ishni bitirganingizdan keyin pullarni ham so'rayman. Nimalar qilib qo'ydim o'zi? Nimalar qildimmi? Olim akamga xiyonat qildimmi? Endi ularni yuziga qanday qarayman? Kim degan odam bo'ldim? Endi olim akamga bularni qanday aytaman? Bilib qolsa men uydan haydaydi-ku axir. Zebo? Zebo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana, men keldim. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Nega telefonlaring o'chiq? Uyga qo'ng'iroqsam, ko'tarmading. Do'konga qilsam, vaqtli ketib qopsan. Ha. Ozgina mazam bo'lmayotgandi. Uyga kelib dori ichib uxlab qopman. Bilaman. Charchayapsan.
Senga bir haydovchi topib qo'ydim. Seni ishga olib borib keladi. Yo'q. Kerak emas. O'zim borib kelaveraman. Yo'q demagan. Menimcha keldi shekilli. Men hozir olib kiraman. Zebo, bugundan boshlab shu ukamiz senga haydovchilik qiladi. Rozimsan? Yo'q. Yeah. Yo'q, rozi emasman. Bu bir o'zing qiynalib qolasan. A haydovching bo'lsa, ashxonaga olib keladi. Nima deysan? Mayli, roziman. Ana bu boshqa gap. Ukam. Bu yoqqa kel. Bo'lmasa bugundan ish boshlagin. Oylik maoshin 2 million qilib beraman. Rozimsan? Rozim. Bu boshlanishiga. Bugundan ishni boshlama. Keneyni hozir ishga olib borib qo'ying. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Zebo, men ishga ketdim. Bo'pti, yaxshi borib kelgin. Xo'p. Xo'p, yaxshi borib keling. Jonim, taqdirni qara. Yana ikkimizni birga qilib qo'ydi-yu. O'zi omadli yigitmanda, ko'p gapirmayman. Yo'limdan qotir rozi bo'lmadi. Buni qilmayman dedi. Men boshqa reja qilib qo'ydim. Ma, mana buni erini ovqatiga solib qo'yasan. Keyin qutulasan. Bugun o'qigin, xo'pmi? Bo'lmasa internet qirolichasiga aylanasan. Tushundingmi? Xo'p. Bo'pti, men seni tashqarida kutaman, xo'p? Zebo. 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 Voy. Ha, nima deysiz? Ovqat olib kelasanmi o'zi? Ha, qorin ochib ketdi-ku. Hozir. Choy qani? Non qani? Ha, hozir. Nimalar bo'layapti senga? O'zingni bos. Yerim oldi. O'zingni bos. Bo'ldi. Hozir uyinga boramiz. Jasadni mashinaga ortamiz. Qolganini yo'lda tushuntiraman. Yur, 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 tezroq yur. Mana
mana yotibdilar. Qani jasad? Mana, mana shu yerda yotgandilar. Qani o'lgan odam? Qayerga ketadi? Qani o'lgan odam? Qayerga? O'ldi deb o'ylatingmi? Qayerga? Qanaqasiga? Bo'lishi mumkin emas. Hayron bo'lyapsizlarmi? Bo'lmasam, eshitlaring. Olim aka, sizni yaxshi taniganim uchun aytayapman. Xotiningizda jazmani bor. Xotiningiz oldimga kelib, sizni o'ldirib berishimni so'radi. Men yo'q javobini aytdim. Chunki yana qolgan umrimni panjara ortida o'tkazishni xohlamayman. Nima bo'lgan taqdirda ham ehtiyot bo'lavering. Ularning qo'lidan hamma narsa keladi. Shunchalik ham borasanmi? Senga o'zi nima yetmasdi? Boylik, obro' hammasi bordi-ku. Alo, eshitaman aka. Odil. Labi. Sen tezda uyimga yetib kelgin. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Yetib kelgin dedim, bo'ldi. Faqat tezroq. Xo'p, bo'ladi. O'sha kundan beri hammasiga tayyor turardim. Agar o'sha paytda meni tomirim ushaganingda o'lmaganimga iqror bo'larding. Bu ham xayolingga ham kelmadi. Endi ko'zimdan yo'qollaring. Senlarni tashqarida militsiya kutyapti. Asal oyini panjara ortida o'tkazasanlar. Jon aka, meni olib qoling. Meni kechiring aka. Meni senday ukam yo'q. Men uchun o'lgansan. Olim aka, meni kechiring. Hammasiga shu aybdorim. Olim aka, meni kechiring. Yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Meni kechiring, iltimos. Yo'qollaring. Tur, yo'qol. İltimos, olim aka, meni kechiring. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Senda qa chigarim yo'q. Yo'qol, chiqib ket. Odil. Bekordan bekor chaqirmaganim endi bildingmi? Endi shu kela asl yuzini ko'rgin degan maqsadda chaqirtirgandim. Faqat meni xafa bo'lma. Hayot go'zal, yashashni bilsa. Hech aybni zamonga qo'yma. Tashvish u g'am yoqangdan olsa. Bari yaxshilikka deb yashang. Bari o'tkinchi deb yashang. Ishing tushib qolganida do'stni kimligin qarang. Kutganingmas, kutmaganing tu separ bitmas yarang. Yiqilsang tepib o'tar, hol so'rab kulib ketar. Begonamas o'zingni, yaqinlaring ham kular. Omad kelsa bilmaganday yana yoningda turar. Yaxshidan ham yomondan ham qolar dunyo bu. Yaxshiligu yomonliging qaytar dunyo bu. Yaxshiligu yomonliging qaytar dunyo bu.